ayol farzandini dunyoga keltirish uchun amaliyot xonasiga kirib ketdi bola tug'ildi ona esa hayotdan ko'z yumdi ayolidan ayrilib farzandi onasiz qolganidan ota qattiq xafa bo'ldi chaqaloqni o'zi parvarishlay olmasligini bilib xolasiga berdi o'zi esa yetti oydan keyin uylandi yangi ayolidan ketma ket ikkita o'g'il qiz farzandlar ko'rdi oradan uch yil o'tib xolasiga bergan o'g'lini birga yashash uchun olib keldi o'gay ona o'z bolalariga qaxshi qarar edi yetim bolachaga ahamiyat bermas rahm qilmas qo jerkib turtib gapirar edi ovqat bersa o'ziga alohida berar dasturxonda birga o'ltirishga qo'ymas edi bir kuni kechki taomga ayol o'z oilasini mehmonga chaqirdi dasturxonga turli yeguliklar shirinliklar bor bordi bolakay nimadir olish uchun qo'lini cho'zganda o'gay onasi ko'rib qolib qo'liga urdi urishib qo'liga likopchada ozgina guruch berib balkanga ch shu yerda o'tirib ye qamirlama hamma ketgunicha ovozingni ham chiqarma asabimga tegma mehmonlarim yonida meni sharmanda qilma dedi bolakay ichkariga kirsa o'gay onasi urishidan qo'rqib o'sha yerda o'ltirdi uxlab qoldi mehmonlar ketishdi ayol o'z farzandlarini xonalariga uxlatish uchun olib kirib ketdi eri kech bo'lganida ishdan keldi bolalarini so'radi ayol hammasi uxlab yotishibdi dedi ayol uni balkonga chiqarib yuborganini unutgan edi taomlanib bo'lgan ota uxladi tushida birinchi ayolini ko'rdi u o'g'lingizdan xabar oling dedi uyg'onib ketib ayolidan so'radi ayol aytdimku sizga uxlab yotibdi deb ishonib yana uyquga ketdi ayol yana tushiga kirib o'g'lingizdan xabar oling dedi cho'chib uyg'ondi ayolidan yana so'radi ayolining jahli chiqib uf buncha vahima qilmasangiz aytdimki uxlayapti ja erkalatib yuborgansizda shu o'g'lingizni dedi kishi yana uxladi birinchi ayol yana tushiga kirdi va bo'ldi o'g'lim jigarbandim mening yonimga keldi dedi abjib uyg'onib o'g'lining xonasiga kirdi u yo'q edi boshqa xonalarga qarab chiqdi u hech qayerda yo'q edi balkon eshigini ochib qaradi ne ko'z bilan ko'rsinki o'g'ilchasi g'u'janak bo'lib yotar isinish uchun boshini tizzalari orasiga olgancha qotib qolgan edi joni o'zilgan edi u sovuqqa bardosh bera olmagan yonida likopchada ozgina yeyilgan guruch turar edi u endi jabr ko'rmaydigan yig'lamaydigan zolimlar yo'q diyorga ketgan edi aziz tomoshabinlar aziz birodarlar videomiz tagida bir dona layk va подписатьс qo'ng'iroqchasini bosib kommentariyaga o'z fikringizni qoldirib borasizlar degan umiddaman sog' bo'linglar salomat bo'linglar yana bir bora ekran ortida ko'rishguncha